assalomu alaykum va yana bugun ikkinchi qismni klinik jihatdan izohlashga harakat qilamiz ya'ni tananing tarkibiy qismlarini kelin jihatdan qanday ahamiyati bor shuni birgalikda izohlaymiz inshoolloh ho'p birinchi navbatda tananing tarkibiy qismlarini bo'lib olsak eng sodda bo'linish vakili bu organik hamda anorganik tarkibiy qismga bo'lib olishimiz ya'ni tanani umumiy holatda organik tarkibiga bilasiz to'rtta makro molekula ya'ni oqsil uglevod yog' kl kisotalarni kiritsak anorganik esa biz suvni birinchi galda keyingi o'rinda biz tuzlarni hamda minerallarni kiritishimiz mumkin endi biz bugun asosiy to'xtalib o'tadigan mavzuyimiz suv ya'ni organizmda suvniy taqsimlanishi va minerallarning taqsimlanishi va ahamiyati shu ikkoviga urg'u beramiz qolganlariga umumiy to'xtalib o'tamiz aynan juda ahamiyatli bo'lgan mavzu aynan organizmda suvning taqsimlanishiyu uni ushlab turuvchi omillarni ko'rib chiqsak va ularning ahamiyatini kelinikiga bog'lasak siz uchun albatta manfaatli bo'ladi va kitobdagi ushbu mavzuga e'tiborliroq yondashasiz degan umidda shuni ko'rib chiqmoqchimiz organizmning deyarli 60% ga yaqin qismini suv tashkil qiladi tasavvur qiling 60%. uning 40% ni organizmdagi barcha suvning 40% ni hujayra ichi suyuqligi tashkil qiladi va eng ko'p qismi aynan 40% foiznig eng ko'p qismi mushaklarda joylashgan ya'ni mushak hujayralarida, sarka plazma holatda joylashgan yana 40% ni eslab olishingiz mumkin organizmning 40% ni muskullar tashkil etar edi eslab qolishingiz uchun hujayra ichi suyuqligi qirq foizni tashkil qiladi umumiy suvni va buning eng ko'p qismi sarkoplazmaga to'g'ri keladi sarkoplazma nima ekanini kitobda va kitobning o'zida keltirib o'tganmiz sarko go'sht plazma shakl ya'ni suyuq shakl deb olsangiz go'shtning suyuqligi sitoplazmasi deb olishingiz mumkin endi sizga hozir suyuq muhitni umumiy suvni chizib olamizda mana ko'rib turibsiz suvni chizdik mana shu suvni organizm bilan chegaralaymiz ya'ni qarang shu yerga organizmni kiritdik misol uchun sizni yoki o'zimizni shu yerga kiritdik aynan biz qaysidir qismini egalladik suvni bizni ichimiz to'liq to'liqorli suv bilan qoplandi deb tasavvur qilaylikda suyuqlik bilan aynan suv bilan qoplandi deylik endi biz faqatgina tana qoplami teridan iborat emasmi suyaklar mavjud misol uchun boshqa organlarimiz mavjud aynan mana shu bizni ichimizdagi suvni umumiy oladigan bo'lsak ma'lum bir qismini bizni bo'shlig'imizning ma'lum bir qismini organlar egallaydi buni yaxshi bilasiz misol uchun bunga jigarni keltirish mumkin yoki bo'lmasam buyraklarni yurakni keltirish mumkin yoki bo'lmasam ter qoplamasini suyak muskul faqatgina muskul suvdan iborat emas boshqa komponentlar ham mavjudku organik va nanorganik boshqa tarkibiy qismlar desak ana shu hisobiga bizda tanadagi umumiy suv bizda tanamizning oltmish foiz qismini egallaydi degan tushuncha yuzaga keladi endi shu oltmish foiz suv qanday taqsimlangan qayerlarda taqsimlangan shuni ko'rib chiqamiz avval o'chirib olamiz endi ho'p birinchi navbatda biz bizo hujayrani chizib olamiz nima sababdan chunki hujayra darajasidan boshlab taqsimlanishni ko'rib chiqsak tushunarli bo'ladi ko'rib turibsiz bu sariq bilan belgilangan bu hujayra bir dona hujayramiz buni ichki qismiga biz keling suvni chizib olamiz mana shu ichidagi suv undan tashqarida ham suv mavjud tashqari aylan tomonlariga chizib chiqamiz endi hop mana shu chegara hujayra membranasining ichki qismidagi suv hujayra ichi suyuqligi deyiladi Intercellular fluid hujayra ichida turibdi bu chunki to'g'rimi endi faqat hujayra ichida emas, ki hujayrani tashqarisida ham suyuqlik borku to'g'rimi ierarxiyada bu hujayra tashqari suyuqligi hujayra ichidan tashqarida bo'lgan barcha suyuqlik bu hujayra tashqari suyuqligi agar hujayrang ichida bo'lsa bu hujayra ichi suyuqligi endi hujayralarni ko'paytiramiz-da, biz bilamiz ya'na suyuqlikni miqdorini orttiraylik chunki butun organizm darajasi suv borku oltmish foiz suvni taqsimlaymiz. hop endi bizda hujayralar yig'ilib to'qimani hosil qiladi buni bilamiz to'g'rimi keling to'qimani boshqa rang bilan chizamiz chegaralab olamiz to'qimani mana to'qima endi ko'rib turibsiz to'qima faqatgina hujayralar yig'indisidan iborat emas boshqa komponentlar ham mavjud ko'rib turibsiz orasida bo'shliq mavjud hujayralarni aynan shu to'qimani bizda qon tomir qon bilan ta'minlaydi bilamiz ya'ni qon bilan ta'minlab beradi kelib qon tomirni chizib oldik endi hujayradan tashqari bo'lgan barcha suyuqlikni biz nima dedik hujayra tashqari suyuqlik dedik endi qon tomir devori esa bu hujayra tashqari suyuqlikni yana ikkiga bo'ladi qon tomir ichida harakatlanuvchi ko'rib turibsiz qon tomir ichiga to'g'ri kelgan suv bu hujayra ichi suyuqligidan tashqari bo'lgan suyuqlik va intravazal suyuqlik hujayra tashqari suyuqligining intravazal qismi qon tomir ichidagi undan tashqarida bo'lgan to'qima ichidagi suyuqlik esa bu ekstravazal suyuqlik mana ko'rib turibsiz strelka bilan keltirib qo'yganmiz mana hujayra ichi suyuqlik bu bu hujayra tashqarisi bu ham hujayra tashqarisi endi qon tomir ichidagisi bo'lsa bu introvazal qon tomirdan tashqariga bo'lsa bu ekstravazal hujayra tashqi suyuqligining tarkibi qismi o'zingiz chizib belgilab oling aynan qon tomir devori ikkiga bo'ldi bizda introvazal suyuqlik hamda ekstravazal suyuqlikka bu intravazal yozib qo'yaylik esdan chiqmaydi ondi keyingi qismi ekstravazal suyuqlik ko'rib turibsiz ekstravazal va introvazal suyuqlikka bo'ldik aynan shu taqsimot bo'ladi yaxshilab tushunib oling chunki bu juda juda ahamiyatli aynan suyuqliklarning ko'chishi ham mana shu hududlarda va ular <laughs> tarkibidagi moddalarning ko'chishi ham endi ko'rib turibsiz hujayralar <laughs> turibdi to'qima birlashgab ularning orasi <laughs> turibdi to'g'rimi hujayralarning orasi inter bu oraliq degani bilamiz endi mana shu hujayralar orasidagi suyuqlikni biz intersitsial suyuqlik deymiz intersitsial bu qaysi suyuqlik tarkibiga kirdi desak bu hujayra tashqarisidagi hujayradan tashqaridagi suyuqlikni ko'rib turibsiz hujaradan tashqarida hujaradan tashqaridagi suyuqlikning aynan bizdagi e, intravazal emas ekstravazal tarkibiga ya'ni qon tomirdan tashqaridagi tarkibiga to'g'ri keldi ki, intravazal emas ekstravazal ekstravazal suyuqlikni yana bo'lishimiz mumkin bir nechta klassifikatsiya bo'yicha buni kitobda keltirilgan yoki e audio kitobda video kitobda yana ko'rib olishingiz mumkin Ularni o'chiramiz sizga yana boshqa bir muhim bo'lgan tushunchani ko'rsatib o'tmoqchimiz keling yaxshi hammasini o'chiraylikda qaytadan chizaylik tushunarli bo'lishi uchun hop keling avval chizib olamiz hujayra va hujayrani jamlab turuvchi to'qimani endi buni biz qon bilan mana qon tomir albatta qon bilan ta'minlaydi qon tomir ichida qon mavjud endi bizda baryer degan tushuncha bor avval barrier degan tushunchadan oldin gematologiya siklini esl eslaysiz gematologiya bo'limi bu qon bilan shug'ullanadi aynan gem bu etros tarkibidai gem bo'lib aynan qonni anglatadi tomir ichidagi qonni endi hujayra yoki bo'lmasam umumiy to'qima deydigan bo'lsak to'qimani o'rganuvchi bizda gistologiya bilasiz gisto bu to'qima degan ma'noni bildiradi bilasiz buni endi gem va gisto o'rasida ya'ni qon va ana shu to'qima ichidagi hujayralar orasida bizda baryer mavjud baryer bu to'siq degani qon bilan aynan qon tomir ichidagi qon bilan aynan shu to'qima o'rtasida shu baryerni biz turli xil klassifikatsiya qilishimiz mumkin aynan moddalarni o'tkazishi bo'yicha bu keling buni chizib olaylik kattaroq qilib bizda eshitgansiz gemeta insefalik baryer yoki bo'lmasam gemetotetikuar baryer yoki bo'lmasam gemeto avarial baryer aynan bizdagi qon tomir ichidagi qon va bizdagi uning qolgan qismi esa to'qimaga tegishli gemato mana to'qimani nomini los bo'ldi gemato insfa ya'ni ensefali bosh miya gemato testikular testikular gemato avarial gemato timik timus ayrismon bez gemato tiroid Tiro, tiroid bezi ya'ni qalqonsimon bez gemato oftalmik xuddi shu kabi kelib chiqqan bizdai baryerlarni tushunchasi ularni patofiziologiya kursida batafsil to'xtalib o'tasiz qali shu yerdan bilib oling dedik aynan baryer nima ekanini ho'p qon tomir ichida de suyuqlik dedik bu suyuqlik qanday ushlab turiladi gidro ya'ni havo rang bilan chizdik mana suvga o'xshash rang bilan bu gidro deb atasak suv aynan hop keyin sariq rang bilan oqsillarni chizdik va natriyni chizyamiz natriy elektrolit bu asmotik bosim oqsillar esa ankotik bosimni hosil qiladi bular nima o'zi ekanini hozir aytamiz sariq rang bu oqsil deb yozib olamiz endi natriy esa belgisini yozdik shuni ham yozib qo'yaylik natriy bu natriy ya'ni elektrolit Xo'p, endi gidro bu suv buni bilasiz ya'ni plazma endi gidro bu suv bilasizki qaysi muhitda ko'p bo'lsa suv o'sha muhitdan qochadi suv ya'ni itariladi Masalan, uchun ariqda suv ko'paygacha toshadi, shuni kabi agar tomirdan tashqarida ko'p bo'lsa tomir ichiga intiladi suv tomir ichida ko'p bo'lsa tomir ichidan tashqariga intiladi buni oddiygina maktab o'quvchisi ham biladi и e, oqsil va natriylarni suvga ta'siri qanday harakatiga ta'siri qanday buni ko'ramiz kimyoviy bilimlaringiz asqotadi elektromanfilik tushunchasi bor bir element atomlarni boshqa element atomlarni o'ziga tortish qobiliyati agar adashmagan bo'lsam adashgan bo'lsam uzr ho'p natriy gidroksid bu kuchli ishgxor bilasiz natriy o'ziga gidroksid guruhni biriktiradi adashmasak shunday biriktirdik endi bu qayerdan hosil bo'ladi endi gidroksid guruh bu plyus vodorod qiladigan bo'lsak bu aynan suvning dissessiyalanishidan hosil bo'ladi agar xato qilayotgan bo'lsak uzr biz oddiy tarzda tushuntirish uchun harakat qilyapmiz endi bu gidroksid guruh natriyga tortildi plyus minus tortiladi buni bizdan ko'ra yaxshiroq bilasiz tortildi shu hisobiga natriy gidroksid va aynan bizdagi qolib ketgan vodorodning kuchsiz bog'lar orqali aynan gidroksid guruh bilan ergashish natijasida oddiy rasak u bilan birgalikda kelish natijasida bizda natriy umumiy holatda suvni tortadi o'ziga degan tushunchani eslab qolishingiz mumkin mana demak suvni o'ziga natriy tortadi shu hisobiga natriy bor muhitga suv tortiladi <laughs> qanday tortilishini bildingiz mana elektrohisobiga tortilishini <laughs> <laughs> bildingiz <laughs> endi qanday qilib natriy o'ziga tortish mumkin desak natriy kanallari mavjud buni keyingi mavzulardan yana ham batafsil tushunib olasiz keyingisi oqsillar dedik amino kislotani bilamiz aminokislotada biza radikal guruhni chizdik o'rtada uglevod atomi va amino guruh bu bu karboksil guruh ko'rib turibsiz endi ikkovi ham zaryadlangan xususiyatga ega ya'ni elektro mavjud karboksil guruh va amino guruhni zaryadlangan holatda yozdik mana plyus hamda minus holatini hop endi suv aynan mana shu guruhlarga tortiladi bizda kimyoviy jihatdan asosi mana nima uchun kimyoni bilish kerak umumiy holat demak suv amino tortiladi tortadi aminokislalar jamlanmasi oqsilni hosil qilsa demak suv oqsilga tortiladi oqsillar suvni o'ziga tortadi bundan kelib chiqadi bu ankotik bosim mana shu o'ziga tortishi shunday deb tushunib oling eng sodda variant shu tushunish uchun albumin eng ko'p bizda shu effektni beradi ya'ni shu funksiyani bajaradi albuminlar suvni o'ziga tortadi Ise, İndi, İndi, kelim, uçurub, geyem, oksullar oksullar natriy esa bu ko'rinishda tortadi endi ko'rib oldik endi bu yerda natriylar va oqsillar keling shuni o'chirib qaytadan yozaylik tushunishingiz uchun hop gidrosatik bosimni ham tushunib oldingiz u shart emas oqsil kerak bizga oqsillar va natriy demak qaysi muhitda natriy va oqsil bo'lsa o'sha muhitga suvni tortadi o'ziga buni yaxshilab tushunib turing nima uchun tortishi tartışı, qanday tortishini bildik biz agar bizda hujayra aro bo'shliqda bo'lsa hujayralar aro bo'shliqqa tortadi oqsil va natriy o'ziga suvni ana shu tomonga tortadi lekin oqsil hujayralar aro bo'shliqda bo'lmaydi tomir ichida bo'ladi patalek holati bo'lishi mumkin xolos siz normani biling hozir yetarli demak mana shu bizda suvning tortilishi qon tomir ichida ya'ni qon tomiri ichida suvni ushlab turish mana shu ikki mexanizm bilan An kechadi ankotik osmotik ya'ni elektrolitlar yoki oqsil hisobiga ya'ni zaryadlar hisobiga yoki suvning hajmi hisobiga endi buni kelinnikiga nima aloqasi bor ko'rib turibsiz ikki tomonga chizdik bir tomonda buyrakni funksiyasi buzilgani, bir, bir tomonda yurak funksiyasi yurakni suyuqlikni pastga pastkava venadan qabul qilib olishi buziladigan bo'lsa ya'ni suvni o'ziga qabul qilib olmasa suv orqaga qaytadi to'g'rimi suv orqaga qaytadi degani nima degani bizda ana shu tomirdagi gidrostatik bosimni yuzaga keltiruvchi suyuqlik miqdori ortdi deyapti to'g'rimi ya'ni bizdagi suv ortadi-da. birinchi ko'rdikki suv ana suvning ortishi bizga tomirdan tashqariga chiqishga sabab bo'ladi buni biz shish deb ataymiz tomir ichidagi suyuqlikning tomirdan tashqari bo'shliqqa chiqishi bu shish mana sizga patologiyani o'rganib ketyapmiz va mexanizm bilan endi qarang bu yerda o'chiraylikda buni suvni chizib olaylik suv miqdori ortyapti mana o'ng tomonga nisbatan o'ng tomon norma turibdi hozircha ortyapti natijada shish yuzaga kelyapti shish buni bosganingizda ya'ni shishni bosganingizda bizda oqsil va natriylar normada shuning uchun shishni qaytishi sekin kechadi nimaga chunki ular suvni o'ziga tortadida ma'lum muddat tortib turadi qandaydir arang bo'lsa ham tortib turadida lekin kuchi yetmagan hisobiga suv ko'pligi hisobi yana shish qaytadi o'z holatiga bu shish ko'proq tananing pastki sohasida yuzaga keladi ya'ni oyoq sohalarida yuzaga keladi chunki suv shu yoqqa tortadi ya'ni qaytariladi endi buyrak muammosida oqsillar yana qaytadan yozaylik oqsil yoki bo'lmasa mana yani suvni chizdik suvni chizib olaylik hop oqsil hamda natriy oqsil hamda natriy bizni buyrak tomondan chiqarib yubordi qarang kamayganda chap tomonga nisbatan qancha kamligini endi buni natijasi biza suvni ushlab turuvchi omillar kamaydi degani bu kamaysa suv yana tomirdan tashqari bo'shliqqa chiqadi nimaga uni tortib turuvchi omil yo'q bu ham shish deb ataladi aynan bu ham shish lekin bu shishni bosganingizda tez qaytadi aynan nimaga desak bu ushlab turuvchi omillar kam chiqib ketgan buyrak orqali buni ham o'zi patologiyada o'ta nefrotik nefritik sindromlar deyiladi biz hozir aynan sodda bo'lgan qishloqchasiga desak mohiyatini tushuntiramiz. buyrak orqali chiqarib yuborildi ushlab turuvchi omil kam natija shish yuzaga keladi bossak u tez qaytadi ushlab turuvchi omil yo'qligi sabab va nimaga ko'z sohasida yuzaga keladi bu desak bu ana shu yerda kapilallar yupqa bo'lgani sabab keyingi ahamiyatimiz ekiga deymiz ekiga deymizu deymizu lekin p qanday hosil bo'lyapti nimaga hosil bo'lyapti yoki bo'lmasam k kompleks qanday hosil bo'lyapti nimasi hisobiga hosil bo'lyapti shularga hech e'tibor bermaymiz kamdan kam e'tibor beramiz endi bu asli nima desak elektrokardiografiya ya'ni elektr impulslarning o'tishi ekan elektr impuls nima degani organizmda qanday hosil bo'lishini bilish kerak avval uning uchun aynan hujayralar tarkibidagi elektr hodisasini yuzaga keltiruvchi ionlarni bilish kerak aynan shu elektr impulslarining tarqalishi to'g'ri yurak bo'yicha ekiga misol uchun chizib olaylik atip atipik hujayra yani birinchisi atipik kardimis ya'ni sinatral yoki boshqa tugunlar keyingisi tipik qisqaruvchi muskullar oddiy aytadigan bo'lsak atipik va tipik shulardan impulslarning o'tishi bu impuls nima hisobiga o'tadi aynan hujayra tarkibidagi minerallar ya'ni ionlar natriy kaliy va kalsiy mana shu ionlarning o'zaro harakati hisobiga bizda ana shu ekigi chizig'i yuzaga keladi eng tub mohiyatni bilmasdan turib ekigini asl mohiyatini ochib bera olmaysiz. bu mayli bunga alohida to'xtalamiz ko'p vaqt sarflamaylik keyingi ahamiyatga o'tamiz keyingi ahamiyat natriy bu dor tarkiblarida sol deyiladi natriy xlor masalan, sol disol trisol boshqa ko'plab preparatlar yoki bo'lmasam oqsil massa albumin massa qo'yiladi bemorlarga bu juda judayam xavfli bo'lgan holatlarga olib kelishi mumkin agar to'g'ri davo qo'yilmasa ya'ni qon yo'qotilganda misol uchun natriy quyiladi u organizmdan chiqib ketishi mumkin almashini oladi deymiz to'g'rimi man buyraklar orqali chiqib ketadi shuni hisobiga organizmdagi qon hajmi ham ya'ni qon bosimini ushlab turishi ham bu qiyin qonni suyuqlikni ushlab turish qon tomir ichida shuning uchun biz oqsil massa ham berishimiz kerak bemorga qon yo'qotganda nimaga desak oqsil buyraklar orqali chiqarib yuborimaydi ya'ni bemor qon yo'qotganda og'ir holat bo'lsa natriydan ko'ra ya'ni elektrolitlardan ko'ra minerallardan ko'ra oqsil massa qu'yishingiz effektli nimaga desangiz qon tomir ichida u suyuqlikni saqlab tura oladi bu yana bir mohiyat edi ya'ni ahamiyatli jihat edi mavzuning va yana asid degan bizdagi hodisa bor ya'ni holat bor oddiyroq aytay buni birinchi kurslar ko'rayotgani uchun birinchi kurslar uchun mo'ljallanganda bu nima uchun oddiy deb o'ylamangda jigar rasni yozmadik nimaga jigar ishlamayotgan jigar ishlamasa oqsil hosil qil olmaydi ya'ni oqsil hosil qilolmagan hisobiga qon tomir ichida suyuqlikni ushlab turuvchi omil yo'q ankotik bosim tushib ketgan shuni hisobiga tomirdan tashqariga suyuqlik chiqib ketadi buni biz patologiyada asid deb ataymiz qorin bo'shlig'i suvning yig'ilishi deyiladi bu mana sizga patologiyaga fundament endi bunday bemorlarda siz yana avval aytib o'tganimizdek shu oqsil massa qo'yishingiz kerak bo'ladi bugun ko'rib chiqishimiz kerakli bo'lgan ahamiyatlar shular edi o ushbu layk like tugmasini va a'zo bo'lishni bozum bosib qo'ysangiz o'zingiz uchun foydali